Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalining ashaddiy muxlislar. Bugun sizlarga 6 ta qiziq, ajoyib fokuslardan tayyorlab qo'ydim. Ushbu fokuslarni har qanday joyda tayyorgarliksiz ko'rsatishingiz mumkin. Fokuslarning effekti dahshat. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, ushbu kanalda qiziqarli fokuslarni sirlari bilan birga ularni o'rganib borishingiz mumkin. Albatta kanalimizga qo'shiling. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Kommentariyaga o'z izohlaringizni yozib qoldiring. Siz qiziqqan, siz xohlagan fokuslar keyingi videoroliklarda sizga ko'rsatilishi mumkin. Umid Fokusni Instagram sahifasiga ham albatta o'ting, Instagramda ham kuzating. U yerda qisqa, oson fokuslar bor, tezda ko'rib o'rganib olishingiz mumkin. Marhamat, fokuslarni ko'ramiz. Fokuslarni har doimgidek sizlar bilan birgalikda o'rganamiz.